Funksiyaning berilgan oraliqdagi eng katta va eng kichik qiymatlari. Bizga birorta funksiya berilgan bo'lsin. Y teng fx birorta oraliqda x tegishli kesmada a b. Funksiyaning kesmadagi eng katta va eng kichik qiymatlari qanday topiladi? Shuni ko'rib chiqamiz. Birinchi qilinadigan ish, funksiyani xoslasini olamiz. İkinci kılına diyen iş, kritik noktalarını tapamız. Yani kritik noktalarını tapamız. Kritik noktalarını kandaya tapamız. Xoslası mavcud olsa xoslası nolga teyinde geçeceğimiz. Kritik noktaları, kritik noktalarını tapış için xoslanı nolga teyindeyimiz. Peki xoslu mavcud bulmayan noktalarını tapamız. Yani kritik noktalarını biz x1, x2, kritik noktalarını ham A, B aralıkta tekişli kritik noktalarını tapamız. Bunlar x1, x2, o hakeza olsun. Şimdi kalıp ikinci işte, A, B aralıkta tekişli kritik noktalarını tapamız. Bunların x1, x2, o hakezalarından belgiledik. Üçüncü kalınladığın işimiz, verilgen funksiyonun kıymetini, bana şu kritik noktalarda, yani fx1'ni, fx2'ni va hokazo hamda a va b nuqtalarida hisoblaymiz. fa fb. Mana shuni ta'kidlash lozimki, funksiya kritik nuqtalarga ega bo'lmasligi ham mumkin. Birorta ham kritik nuqta bo'lmasligi mumkin. Agar kritik nuqtalar bor bo'lsa topamiz a va b aralig'iga tegishlilarini. Bo'lmasa, demak faqat a va b nuqtalarida funksiyaning qiymatini hisoblaymiz. Demek şunday qilib 3-chi ishda kritik nuqtalardagi va a va b nuqtalardagi funksiyaning qiymatlarini hisoblaymiz. Shu qiymatlarning ichidan eng kattasi berilgan funksiyaning a b oralig'idagi eng katta qiymati bo'ladi. Bu qiymatlarning eng kichigi berilgan funksiyaning a b oralig'idagi eng kichik qiymati bo'ladi. Mana shu yo'l bilan biz uning eng katta va eng kichik qiymatlarini topamiz. Xo'p, mana birinchi misolni ko'raylik. Mana funksiya berilgan, mana bu oralig'da. Funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlari ayirmasini toping. Dastlab berilgan funksiyaning bu oraliqdagi eng katta va eng kichik qiymatlarini topamiz. Buning uchun funksiyani xoslasini olamiz. Mana birinchi ish y' teng 3x kvadrat plus 2. Nolga tenglab yechamiz. Bu tenglama yechimga ega emas, chunki mana bu yerdan x kvadratni topsak minus 2 x kvadrat teng minus 2 taqsim 3. X kvadrat manfiy bo'lolmaydi, shu sababli bu tenglamani yechimlar to'plami bo'sh topiladi. Ya'ni bu tenglama ildiziga ega emas. U holda yuqorida aytib o'tdik. Demak, funksiya kritik nuqtaga ega emas ekan, bu funksiya kritik nuqtasi yo'q ekan. Bu holda faqat a va b nuqtalarida funksiyaning qiymatini hisoblaymiz. Demak, birdaniga biz 3-chi qismga o'tamiz. 3-chi qadamga o'tamiz. Bizda bu masalada a va b lar a minus 1 ga teng, b 1 ga teng. Na a va oraliq minus 1, 1 oraliq. Demak, f minus 1 ni hisoblashimiz kerak ekan va f 1 ni hisoblashimiz kerak ekan. Hop, f minus 1 ni hisoblaydik. Buning uchun x ni o'rniga mana bu formulada minus 1 ni olib borib qo'yamiz. Bu holda minus 1 ning kubi plus 2 ko'paytiruv minus 1 minus 5 teng minus 1 minus 2 minus 5 teng minus 8. Endi f 1 ni hisoblaymiz, ya'ni f b ni f 1 teng. Buning uchun x ni o'rniga 1 ni yozamiz. 1 ning kubi qo'shib 2 ko'paytiruv 1 minus 5 va 1 3 minus 5 minus 2 bo'ladi. Endi savolga javob beramiz. Eng katta va eng kichik qiymatlari ayirmasini toping. Eng katta qiymati minus 2, eng kichik qiymati minus 8. Demak, minus 2 minus minus 8 minus 2 plus 8 teng 6. Shunday qilib javob
eng katta va eng kichik qiymatlari ayirmasi 6 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Bu yerda ham mana birinchi ish hosilasini olishdan boshlaymiz. Y-shift teng 12 minus 3x kvadrat. Uni 0 ga tenglab yechamiz kiritim nuqtalarini topish uchun. Shu yerimizda 0 ga tenglaylik. Bu holda 12 ni bu tomonga o'tkizsak, minus 3x kvadrat teng minus 12, x kvadrat teng 4, bundan x teng minus 2 va 2 ekanini hosil qilamiz. Xo'p, ikkinchi ish. Demak, berilgan oraliqqa tegishli kritik nuqtalarni topamiz. Biz kritik nuqtalarni topdik, minus 2 va 2. Endi berilgan oraliq, minus 1, 3. Qaysilari minus 1, 3 ga tegishli? Minus 2 tegishli emas. Chunki u minus 1 dan kichik. Demak, minus 2 ni chiqarib tashlaymiz. 2-chi, 2 bu oraliqqa tegishli. Demak, 2 minus 1, 3 oraliqiga tegishli. Demak, bu shu oraliqqa tegishli kritik nuqta bo'ladi. Xo'p, demak, kritik nuqtani topdik. Endi mana 3-chi qadamga o'tamiz. Berilgan funksiyaning minus 1 va 3 nuqtalaridagi qiymatini topamiz. F minus 1. Buning uchun x o'rniga minus 1 qo'yamiz. Minus 12 plus 1 minus 11. Funksiyaning 3 nuqtadagi qiymatini topamiz. 12 ko'paytiruv 3 minus 3 ning kubi teng 36 minus 27 9. Yana kritik nuqtadagi qiymati f 2 teng x ning o'rniga 2 ni olib qo'yamiz. 12 ko'paytiruv 2 24 minus 2 ning kubi 8 teng 16. Ularning eng katta qiymati, eng kattasi 16. Demak, 16 eng katta funksiyaning berilgan oraliqdagi eng katta qiymati. Ularning eng kichigi minus 11. Minus 11 bu funksiyaning mana bu oraliqdagi eng kichik qiymati bo'ladi. Endi savolga javob beramiz. Funksiya eng katta va eng kichik qiymatlari ayirmasini toping. Demak, bu degani 16 dan minus 11 ni ayiramiz. 16 minus minus 11 teng plus 11 bo'ladi, 27. Shunday qilib javob 27 ekan. Demak, bu funksiyaning mana bu oraliqdagi eng katta va eng kichik qiymatlari ayirmasi 27 ga teng ekan.